Sabır Mehmanov, Özbekistan'da yirmi dört yıl kendilerine muhbiri. Aytildi ki, birinci savalım şunaqa, 2 milyon mehnat migrantlari bor deyildi. Endi albatta ularda ijtimoiy, huquqiy himoyalash bo'yicha ham ko'pgina ishlar qilinyapti. Bu bo'yicha ham albatta qonunda o'zini bu jihatlar ifodasini topgan. Endi mana shularda oilalarini ham ijtimoiy, huquqiy himoyasi bo'yicha ham qonunda shu jihatlar bormi, o'zini aksini topganmi? Mana keling, oila boshlig'i Rossiyaga yo boshqa chet davlatga ishga ketadi, uni oila a'zolari qoladi. Ularda qanday bir huquqiy masalalar bo'lishi mumkin, ijtimoiy yo'nalish bo'yicha. Va keyin tashqi mehnat migratsiyasi agentligini joylarda shu ishlar bilan shug'ullanadigan o'zlari markazlari bor. Endi bu Rossiya Federatsiyasida biz bilamiz, keyin Koreyada tashkil qilingan va yana boshqa joylarda ham tashkil qilinyapti. Endi albatta hamma joyda ham yo'q. Qolgan joylarda bu ishlar qanday yo'lga qo'yilyapti? Bu birinchi savol. Ikkinchi savolim, bo'sh ish o'rinlari haqida vazirlik va idoralar albatta sizlarga vaqt-vaqtida ma'lumotnomalar taqdim qilish kerak. Bu ma'lumotnomalarni taqdim qilishda ochiqlik va shaffoflikning yo'lga qo'yilishi albatta har qanaqa korrupsiyalarni oldini olishga xizmat qiladi. Mana shu jihatlar idoralarda mas'uliyati qonunda qanday ifodalangan? Rahmat savollaringiz uchun. Demak, birinchi savolingizga javob bergan bo'lsak, haqiqatda demak, mehnat migratsiyasi juda ham bir katta bir ijtimoiy holat. Ming afsuski, buni ko'plab fuqarolarimizni bir kez kelganda salbiy holat deb tushunishadi, lekin agar ko'plab rivojlangan davlatlarni rivojlanish buni voqeasi tarixiga qaraydigan bo'lsak, o'sha Janubiy Koreya ham, hattoki mana o'zimizga mana yaqin bo'lgan Turkiya davlatini ham va bir qator boshqa davlatlarda shu asosida demak, o'sha vaqtida ularning demak fuqarolari turli xil rivojlangan davlatlarga borib, u yerda zamonaviy ishlash, zamonaviy texnologiyalarni o'rganib kelib, ana qaytib kelib, keyin o'zini davlatida shu narsani tatbiq qilgan va bu kunda shunday rivoj darajasiga yetgan. Shunday ekan, biz bu narsaga ochiq ishimizga ijobiy qarashimiz kerak. Faqatgina bu yerda amaliy ko'mak berishimiz kerak. Bizning vazirlikning ham maqsadi ana shundan iborat, ya'niki bizda fuqaroyimizni qaysi hududda mehnat qilish cheklanmagan. Xohlasa o'z respublikamizning barcha xohlagan hudud tumanida, xohlasa chet elda ham bo'lishi mumkin va bizning vazifamiz unga imkon yaratib berish. Shuning uchun mana o'tgan yilda prezidentimizning bir qator farmonlari qabul qilindi bu bo'yicha va aniq aytadigan bo'lsak, ushbu farmonlarimizga asosan mana avgust oyida joriy qilingan farmonga ham asosan agar o'sha bir fuqaroyimiz chet elda mehnat qilish istagi bo'lsa, biz unga birinchi navbatda ish o'rni topishga yordam beramiz. Agar bu ijtimoiy himoyaga muhtoj kategoriya toifadagi fuqaro bo'lgan bo'lsa, unga demak yo'l xarajatini qoplash bo'yicha o'sha imtiyozli narxlarda biletlar, chunki xavfsiz yo'nalishni o'ylashimiz kerak, o'sha transport yo'nalishlari bo'yicha biletlarni olishga ham imkoniyatimiz bor va hattoki mana o'tgan yil birinchi navbatda o'sha mehnat muhojirlarni siz aytgandek oilalarga amaliy yordam berish bo'yicha ularga imtiyozli narxlarda uzoq muddatli davrlarga o'sha mo'ljallangan ipoteka kredit asoslarida hududlarda uy joylar, ko'p qavatli uylarda qurilayotgan uy joylarni taqdim qilish bo'ldi. O'tgan yili 3221 nafar demak xonadonlar mana shu mehnat muhojirlik faoliyat olib borayotgan fuqarolarimiz oilalariga mana shunday yordamlar berildi. Bu faoliyat bu yil ham kengaydi. Yuqorida aytganingizdek, bizni maqsadimiz demak mehnat faoliyat olib boradigan xorij davlatlar geografiyasini kengaytirish, jumladan mana bu yildan hozir Kanada bilan, hatto Yevropa, bir qator Yevropa Polsha mamlakati bilan yoki bo'lmasa mana kechagida o'sha Saudiya Arabistoni qirolligidan kelgan vakillar, ular bilan birgalikda ishlab boryapmizki, ya'niki xohishi bo'lgan fuqarolarimizga imkon yaratib berish bo'yicha va albatta chet el davlatlarida ham vakolatxonani ochishni ham kengaytirib boramiz. Jumladan mana o'tgan yilda Rossiyaning faqatgina Moskva shahrida bo'lgan bo'lsa, yil davomida yana to'rtta asosiy shaharlarda vakolatxona ochildi. Bu yil reja qilganmiz, mana o'sha Saudiya Arabistonida, Turkiya davlatida, Polshada yana vakolatxona ochishga va fuqarolarimizga kengroq o'sha xorij mehnat bozoriga kirib borish imkoniyatini yaratishga. Va shu bilan birgalikda bu yil biz reja qilganmiz mehnat, demak, tashqi mehnat migratsiya to'g'risidagi alohida qonun ishlab chiqishni. Chunki xalqaro tajriba shuni taqozo etmoqda va xalqaro mehnat tashkilotining, xalqaro migratsiya tashkilotining bizga bugungi kunda ish guruhlari biz bilan birga ishlashyapti va bu yil bu qonunni ishlab chiqib biz o'sha muhokamaga kiritamiz. Rahmat. Ikkinchi savollari bo'yicha vazirlik idoralarida shu bo'sh ish o'rinlarini yashirish holatlari ham bo'ladi ba'zida. Juda to'g'ri aytdingiz. Mana men yuqorida aytgandek, mana shu yagona milliy mehnat elektron dasturiy tizimini joriy qilinishiga qadar vazirlik, demak, davlat byudjet tashkilotlari va yirik korxonalar har oyda ular majbur edi o'sha yozma ravishda hisobot taqdim qilishga. Mana bu tizim joriy qilingandan keyin bu avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Va nafaqat davlat tizimi tashkilot, balki yuqorida aytganimdek barcha toifadagi xo'jayin yurti subyektlari va hattoki tadbirkorlarga ham prezidentimizning o'sha 2019 yil 31 oktyabrdagi chiqqan farmonlari bilan bu majburiyat yuklatilgan va ularni, demak, ma'lumotlari kiritilganligi, haqqoniyligi ularga yuklatilgan majburiyati va bu nazorati bizning vazirlik qoshidagi mehnat inspeksiyasi tomonidan amalga oshirib boriladi. Ochiq aytishimiz kerak, mana biz
o'tgan 2020 yilda pandemiya sharoiti sababli bu faoliyatni amalga oshirilmadi. Nazorat bu yil biz mana hozir birinchi chorakdan bu korxonalarni aynan mana shu ma'lumotlar berilishini o'rganish ishlari jadallashtirib olib boriladi. Chunki buni zamirida o'sha ishsiz bo'lgan fuqarolarimiz bandligini ta'minlash yozibdi. Yuqorida aytganingizdek turli xil yashirishlar, bekinishlar, hisobotni shaffof taqdim etmaslik holatlari bu narsa bo'ladi albatta. Bu narsani oldini olish uchun o'sha mehnat inspeksiyamizning faoliyatini kuchaytiramiz.